Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, yana xonadoningiz mehmoni bo'lib turganligimizdan bag'oyat mamnunmiz. Bu boshlangan Ramazon oyimizni ko'plab ta'rif, tavsiflar bilan e'tirof etilmoqda. Ramazon oylarining sultoni, Ramazon xayr saxovat oyi, Ramazon taqvo oyi, Ramazon sabr oyi. Aynan Ramazonni ham yana bir ulug' ta'rifi bor. U ham bo'lsa, Ramazon oyi Qur'on oyidir. Ramazon oyi haqiqatda Qur'on Karim nozil bo'lgan oy ekan. Unda barcha mu'min musulmonlar uchun hidoyat mayog'i bo'lgan, haq bilan botilni o'rtasini farqlovchi Qur'on Karim nozil bo'lgan deb tushunishimiz to'g'ri bo'ladi. Ha azizlar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ilk nozil bo'lgan oyatlar ilmga da'vat qilgan bo'lsa, mana shu ilmga da'vat qiluvchi oyatlarni tilovati ibodat maqomida ekanligini ham hammamiz yaxshi bilamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Xayrukum man ta'allamal Qur'on va 'allamahu." Ummatining, ya'ni sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni o'rganib, o'rgatganlaringiz, ya'ni ta'lim berganlaringiz deymiz. Suhbatimizni anglagan bo'lsangiz, Alloh taoloning kalomi xususida suhbat qilishni niyat qilib turamiz. Bu mavzuni siz azizlarga yanada kengroq yoritish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo markazi mutaxassisi ustoz Ahmad Aliyev Abdulvohid qorakamizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum rahmatulloh ustoz. Alaykum assalom rahmat. Ramazon tuhfasi ko'rsatuviga xush kelibsiz deymiz. Ustoz kalomulloh deganda qalbida iymoni bor kishilar Qur'onga nisbatan o'zgacha ehtirom bilan munosabatda bo'ladi. Alhamdulillah bu ajdodlarimizni nechog'liq dinimizga va mana shu kalomullohga bo'lgan ixloslari eng yuqori o'rinda bo'lgandanmi? Mana shunday munosabatda bo'lib kelinadi. Alloh taolodan so'raymizki, avlodlarimiz ham mana shunday munosabatda bo'lishlarini. Aynan Ramazon oyida Qur'on haqida suhbatlashmasdan ilojimiz yo'q. Ramazon oyida Qur'oni Karimning nozil bo'lish hikmatlari haqida suhbatlashsak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala Rasulillah amma ba'd. Albatta yuqorida o'zingiz ta'kidlab o'tganingizdek, Ramazon Qur'on oyi. Bu borada Alloh taboraka va taolo o'z kalomida mana Baqara surasida marhamat qilib, Astaid billoh shahru Ramazon allazi unzila fihi al-Qur'on hudan lin-nasi va bayyinatin minal huda wal furqon. Sadaqallohu al-azim. Ya'ni Ramazon shunday bir oyki, Qur'on nozil qilindi unda. Ya'ni Alloh taboraka va taolo o'zini eng buyuk mo'jizasi bo'lmish Qur'oni Karimni eng buyuk oy, ya'ni Ramazon oyida eng buyuk bandasi Muhammad sallallohu alayhi va sallamga eng buyuk ummat, ya'ni oxir zamon ummati siz va bizlar uchun eng buyuk farishta Jabroil alayhissalomning vositalarida eng buyuk kecha Qadr kechasida nozil qilingan. Bunga Alloh taolo boshqa bir oyat karimada marhamat qiladiki, Estaizu billah, inna anzannahu fi leylati mubaraka. Yani elbette biz Kur'an'ı barakatlik keçeden nazil kıldık. Yani bu Qadr keçesi. Ya ki bana Qadr suresini Allah'ı Allah Teala bana nazil kılıp bu surede ayterdi ki, Estaizu billah, inna anzannahu fi leylati al-Qadr. Müfessirler ayterdiler ki, demek ki Allah inna anzannal Kur'an'ı, biz Kur'an'ı nazil kıldık demezden, bir vasıta onu, yani Kur'an-ı Kerim'ini Qadr keçesinde nazil kıldık diye. Ya'ni Qur'onni nom bilan atamayapti desa, Alloh taolo Qur'onni buyukligidan o'zini kalomiga o'zi hurmat ma'nosida nomini aytmayapti. Ya'ni Qur'oni Karim dastlab Lavhul Mahfuzdan dunyo osmonidagi Baytul Izzat, ya'ni azizlik uyi deb nomlangan uyga bir butun mushaf shaklida Ramazon oyida Qadr kechasida nozil. Hatto Jabroil alayhissalomga ham bevosita Lavhul Mahfuzga chiqishlikka izn yo'q ekan. Shuning uchun, ya'ni Jabroil alayhissalom bilamiz, bu kishi vahiyni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bevosita olib tushishga vakil qilingan farishta edilar. Shuning uchun, ya'ni Jabroil alayhissalom o'sha kerakli vaqtda, kerakli oyat, kerakli suralarni o'qib, payg'ambarimizga olib tushdiklari uchun dunyo osmonidagi azizlik uyi, ya'ni Baytul Izzat deb nomlangan joyga nozil qilindi dastlab. Va ana shu joydan nujuman deyiladi, ya'ni bo'lingan holda suralarga, oyatlarga kerakli vaqtda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 23 yil muddat ichida
asta sekinlik bilan nozil qiling. Ana shunga ishora qilib Alloh taolo aytayaptiki, ya'ni bu Ramazon Qur'on nozil qilingan oy. Oyatni davomida hudan linnas insonlarga hidoyat ularoq. Demak, Qur'oni Karim bizlarni hidoyatimiz, to'g'ri yo'lga boshlashlik maqsadida nozil qilingan. Shuning uchun Alloh taolo boshqa bir oyatda aytadiki, inna hadal Qur'ona yahdi lillati hiya aqva. Albatta bu Qur'on eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qiladi. Demak, Qur'oni Karim bizni ikki dunyo saodatiga noil bo'lishligimiz uchun Alloh taolo tomonidan nozil qilindi. Shuning uchun Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu borada juda ko'p hadislar, ya'ni Qur'oni Karim fazilat haqida marhamat qilingan jumladan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam man qara harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Ya'ni kim Allohning kitobidan bitta harf o'qisa, unga bitta savob beriladi va bu savobni 10 ga ko'paytiriladi. Demak, bitta harf o'qiganga 10 ta savob beriladi. Wala aqul alif lam mim harf bal alifun harfun va lamun harfun va mimun harf. Ma alif lam mim desa bir odam bitta harfni aytdi demayman. Balki 3 ta harf aytyapti. Alif, lam, mim. Demak, bir odam alif lam mim desa 3 ta savobga ega bo'ldi va buni 10 ga ko'paytirilsa 30 ta savob. Demak, Qur'oni Karim har bitta harfiga mana shunday 10 tadan hasanotni Alloh taolo beradi. Bu Qur'onga xos. Ya'ni Alloh taolo Qur'onni tilovatini ibodat qildi. Mana namozlarimizda qiroat qilishlikni farz qildi. Bu faqat Qur'oni Karimga tegishli. Hattoki mushafga nazar solishlikni o'zini ham ibodat qildi. Masalan, o'qishni bilmagan odam shunday Qur'onni bu Allohning kitobi deb varaqlab, shunga bir rahmat, shafqat nazari bilan boqsa ham ana shuni o'ziga ham Alloh taolo katta-katta ajr mukofotlarini va'da qildi. Endi Qur'onni mahorat bilan o'qigan kimsa haqida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Vallazi yaqra'ul Qur'ona wa huwa mahirun bih ma'as safaratil kiramil barara." Qur'onni mahorat bilan, tajvid bilan o'qigan qori Alloh taoloning ulug' farishtalari bilan birga bo'ladi. "Vallazi yaqra'ul Qur'ona wa huwa yata'tau fihi wa huwa alayhi shaqqun falahu ajrun." Endi bir odam qiynalib harflarni bir-biriga urishtirib, mashaqqat bilan o'qiyapti. Unga ikki barobar ajr beriladi. Biri qiynalgani uchun, ikkinchisi Allohning kalomini o'qigani uchun. Demak, batta Allohning kalomini mana o'qishlikka, eshitishlikka targ'ib bo'layaptiki, demak, qiynalsa ham shu odam men qiynalyapman yoki tilim kelmayapti deb taq qilib qo'ymasin ekanda. Balki unga ikki barobar ajr berilishligi va'da qilingan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان Ramazon oyi odamlar uchun hidoyat manbai va to'g'ri yo'l hamda ajrim etuvchi hujjatlardan iborat Qur'on nozil qilingan oydir. Baqara surasi 185-oyat. Abu Zarul G'ifori radhiyallohu anhu payg'ambar alayhi salatu va sallamning huzurlari kelib, "Yo Rasululloh, menga nasihat qiling" dedilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam, "Ey Abu Zar, Allohdan taqvo qiling. Har qanaqangi ishda Allohdan qo'rqing" dedilar. Shunda yana Abu Zar roziyallohu anhu aytlarki, "Yo Rasululloh, yana ziyoda qiling, yana nasihat qiling" deganda Payg'ambar alayhissalotu vasallam, "Qur'onni ko'p tilovat qiling" deya marhamat qildilar. Ha azizlar, bu oy Qur'on oyi. Qur'on nozil bo'lgan muborakli oy. Yurtimizdagi qanchadan-qancha minglagan masjidlarimizda xatmi Qur'onlar bo'layotgan. Qanchadan-qancha musulmonlarimiz bu qorilarga, tirik Qur'onlarga somiy bo'lib, nihoyatda bir ulug' oyi karimotlarni somiy bo'lib eshitib rohatlanib turibmiz. Bu Qur'on o'qilingan joyda Allohning rahmati tushligi, duolar ijobat bo'lishligi, Allohning azobi ko'tarilishligi to'g'risida ulug' hikmatlarimizda keltirilgan. Shuning uchun ham alhamdulillah siz va biz musulmonlar mana shu Ramazon oyining shukuhlaridan, fazilatlardan foydalanib, har bir kunimizni, Ramazonni mana shunday bir ulug' fazilatlardan, avvali rahmat, o'rtasi mag'firat, oxiri aytqum minan niron, do'zaxdan ozod qilishlik oylardan har bir daqiqasidan foydalanib,
Qur'onni xatmlarni qilib, hech bo'lmaganda qorilarga, mana shu tilovatlarga somiy bo'ladigan bo'lsak, inshaalloh mana shunday fazilatga ega bo'lamiz. Davr qiyomatda ham inson dunyoda qancha Qur'onni o'qigan bo'lsa, jannatdagi maqomati shundoq belgilanadigan. Zero payg'ambar alayhi salatu vasallam bu haqda hadis muboraklarda qori jannatga kirgandan keyin Qur'onni o'qirgan. O'qigan o'sha oxirgi oyating seni oxirgi manziling bo'ladi dedilar. Qancha Qur'onni tilovat qilinadigan bo'lsa, qancha ko'p o'qiydigan bo'lsa, qancha ko'p yodlagan bo'lsa, shuncha jannatdagi maqomatini Alloh azza va jalla ulug' darajalarga ko'tarib qo'yar ekan. Roza va Qur'on bandaga shafoatchilik qiladi. Roza, yo Rabbim, men buni kunduzlari yemoq va shahvatdan to'sganman. Uning haqidagi shafoatimni qabul qil deydi. Qur'on, yo Rabbim, men uni kechalari uyqudan to'sganman. Uning haqidagi shafoatimni qabul qil deydi. Shunda ikkovining ham shafoati qabul qilinadi. Hadis sharifdan. Qur'oni Karimni mana shu hayotimiz mobaynida ahamiyati nechog'lik ulug' va Qur'oni Karimning fazilatlari haqida suhbatlashsak. Qur'oni Karimning fazilat haqida juda ko'plab hadislar vorid bo'lgan, jumladan Ali ibn Abi Talib karramallohu jahudan kelgan hadisda Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytadilar: "Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan mana shunday deyotganlarini eshitdim. Inna hatatakunu fitan, ya'ni yaqinda fitnalar boshlanadi", dedilar. O'zlaridan keyin turli xil fitnalar boshlanishligini bashorat qildi. Shunda Hazrat Ali: "Va mal makhroju minha ya Rasululloh? Bu fitnalardan qutulishlikning yo'li nima? Biz qanday qilsak fitnalardan omon qolamiz?" deganlarida payg'ambarimiz buni javobiga aytdilarki: "Allohning kitobini mahkam tutsangiz, undagi ko'rsatmalarga amal qilsangiz, albatta hech qanaqa fitnalarga tushib qolmaysiz." dedilarda ortidan aytdilarki: "Fihi naba'u man qoblakum va khabaru man ba'dakum va hukmu ma baynak." Bu Allohning kitobida dedilar, sizlardan oldingi o'tgan qavmlarning qissasi bor. Ya'ni Alloh taolo bizga Odam alayhissalomdan to payg'ambarimizgacha o'tgan payg'ambarlar, podshohlar, yoki o'sha davrda yashagan insonlar haqida, ularning boshiga tushgan hodisotlar haqida bayon qilgandi. Va xabaru man ba'dakum, sizlardan keyingilarni xabari ham bor. Demak, qiyomatgacha bo'ladigan ishlarni ham Alloh taolo bashoratini bergan Qur'oni Karimda. Va hukmu ma baynakum, va o'zaro oralaringizda bo'ladigan ahvolotlarning hukmi bor. Ya'ni Alloh taolo bizga o'sha tug'ilishimizdan to oxirgi manzilgacha bo'lgan xatti-harakatimizni bayon qilib etdi. Nima qilsak to'g'ri bo'ladi, nima qilsak noto'g'ri bo'ladi, nima qilsak saodatga erishamiz, nima qilsak aksincha baxtsizlikka yetaklaydi. Ya'ni oralaringizda bo'ladigan har bitta muomalani, har bitta holatni hukmi bor Qur'onga. Hadisni davomida aytdilarki: "Wal faslu laysa bil hazl." Bu ochiq ravshan oyatlardan iborat bo'lib, bu ya'ni hazil emas. Ya'ni bu jiddiy Alloh taolaning ochiq ravshan aniq bayon qilingan hukmlaridan iborat. "Man tarakahu min jabbarin qasamahulloh va man ibtagal huda fi g'ayrihi adallahulloh." Kim bir zolimdan qo'rqib buni beuzr tark qilsa, Alloh undan o'choladi. Kim hidoyatni bundan boshqasidan qidirsa, Alloh uni adashtiradi. Chunki bu eng to'g'ri hidoyat manbai Qur'oni Karim. Va huwa hablullohil matin. Bu Allohning eng pishiq, puxta, uzilmas arqon. Ya'ni Alloh taolo boshqa bir oyatda: "Va tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu." Ya'ni ey bandalarim, meni pishiq, puxta, uzilmas arqonimdan mahkam tuting va turli firqalarga bo'linmang dedi. Ana shu Allohning pishiq, uzilmas, eng puxta arqoni nima desa Qur'on ekan. Demak, Qur'oni Karim o'sha Allohning eng puxta arqoni. Ana shuni mahkam ushlagan kimsa albatta u adashmaydi. Va huwa zikrul hakim. Eng dono zikr. Mana zikrlarni turi ko'p. Mana tahlil deymiz la ilaha illalloh, yoki tahmid deymiz alhamdulillah, yoki tasbih deymiz subhanalloh, yoki takbir deymiz Allohu akbar, istig'for mana astagfirulloh. Shunga o'xshagan zikrlarni turi ko'p. Har birini o'zini fazilati bor. Bo'sh qolgan paytda inson albatta Allohni zikri bilan bo'lishga buyurilgan. Endi mana shu zikrlarning ichida eng ulug'i Qur'on ekanda. Ya'ni Qur'ondan ulug' zikr yo'q. Va huwa siratul mustaqim. Eng to'g'ri yo'l, ya'ni Qur'on ekan. Mana biz namozimizda har kuni ihdinas siratal mustaqim
bizi doğru yolga yollaganda mana sure-i Fatiha'da duo qilamiz. Alloh o'zi ta'lim bergan. Ya'ni sirot-i mustaqim bitta bo'libdi. Masalan, hamma bu dunyoda o'zini to'g'riman deydi. Lekin to'g'ri yo'l bitta bo'ladi. O'sha to'g'ri yo'l qaysi desa, u Allohning kitobi. Endi ana shu eng to'g'ri yo'ldan murod nima desa, demak kim Allohning kitobiga ergashgan bo'lsa, u eng to'g'ri yo'ldir. Va huwa allazi la yazighu bihil ahwa. Bu Allohning kitobi shunday kitobki, insonlarning aqli bu tufayli adashib qolmaydi. Ya'ni Qur'onni o'qisa, o'rgansa, uni aqli adashib qolmaydi. Va la taltabisu bihil alsina va tillar chalkashib qolmaydi. Bu nima degani desa, Alloh boshqa oyatda aytadiki, va laqad yassarnal Qur'ona lidzikri fa hal min muddakin. Biz Qur'onni yodlash uchun oson qilib qo'ydik. O'qish uchun, zikr uchun oson qilib qo'ydik. Bas zikr qilguvchi, yodlaguvchi bormi deyapti. Mana e'tibor bersak, 200 dan ortiq, masalan, yer yuzida mamlakat bo'ladigan bo'lsa, mana 500 dan ortiq millat, elat bo'ladigan bo'lsa, hamma millatdagi inson Qur'onni yodlashi, o'qishi mumkin. Boshqa millat tilidagi, masalan, Qur'oni Karimni hajmicha bo'lgan kitobni hech kim agar uni ma'nosini bilmasa yodlamaydi. Bu Qur'onni masalan, mana ma'nosini bilmasa ham yodlayapti. Qani? Chunki Alloh oson qilib qo'yganda. Ya'ni Qur'on tufayli tillar chalkashib qolmasa ekanda. Wala taltabisu bihil alsina wala yashba'u minhu al-ulama. Olimlar aslo bu Qur'ondan to'ymaydilar. Ya'ni mana qancha tafsirlar yozilgani, yozilyapti. Mana qancha Qur'onning ilmiy mo'jizalari kashf qilinyapti. Mana shu nozil bo'lgan paytidan beri deyarli 1500 yildan beri o'rganilyapti. Lekin hech kim hali oxiriga yetgan yo'q. Qancha o'qilmasin, qancha ma'nolari kashf qilinmasin, olimlar aslo bunga to'ymaydilar. Va la yaxlaqu an kasratir rot. Ko'p takror qilinish tufayli Qur'on eskirib qolmaydi. Mana qancha namozlarda qiroat qilamiz, namozdan tashqari qiroat qilamiz, mana har yili Ramazonda mana xatm qilamiz. Mana eshitamiz, lekin hech kimga malol kelmaydi yoki bu Qur'on masalan eskirib qolmaydi. Masalan, har qanday zo'r bir she'rni 1000 marta eshitsa, odamga albatta malol keladi, zerikadi. Lekin Qur'onni 10000 martalab, 100000 martalab eshitsa ham, nima? Insonga malol kelmaydi. Va la yanqazi ajoyibu Qur'onni ajoyibotlari tugamaydi. Qarang, ya'ni qiyomatgacha Qur'oni Karim eskirmas ekanda, ya'ni yangi-yangi ilmiy mo'jizalar kashf bo'lib boraveradi. Mana shunday buyuk kitobni Alloh taolo bizlarga nozil qilgan. Shuning uchun biz qancha Qur'oni Karimni ko'p o'qisak, eshitsak, ma'nolarini o'rgansak, amal qilsak, hayotga tatbiq qilsak, albatta ikkala dunyoyimizni saodatli bo'lishligiga sabab bo'ladi. Qiroat qilib ko'tarilaver. Dunyoda qandoq tartil qilgan bo'lsang, xuddi shunday tartil qil. Albatta, sening jannatdagi manziling oxirgi qiroat qilgan oyatinggacha ko'tarilib borib, oyat tugashida to'xtaydi. Hadis sharifdan. Alloh taboraka va taolo o'z fazli bilan, marhamati bilan biz bandalari uchun ba'zi bir makonlarni, zamonlarni, hatto kitoblarni ustun qilib qo'ygan. Alloh taboraka va taolo 12 oyning ichidan Ramazoni sharif oyini ummat uchun mavsum qilib tanlab oldi. Va mana bu oyda Alloh taolo o'zining eng so'nggi risolatini Qur'oni Karimni nozil qildi. Bu haqda Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس رمضان آي شنده آي در كي بو آي ده انسانلر اچون هدايت بولغن قرآن كرم نازل قلنده ديده حقيقتن هم الله تبارك و تعالى بو آي ده قرآن كرمنا نازل قلشلگه بيجز امستر چونكي قرآن كرمنا الله تبارك و تعالى انسانيت اچون rahmat manbai qilib qo'ydi. Bu haqda o'zi Qur'oni Karimda xabar berib aytadiki, as-sa'id billah va ma anzalna alaykal Qur'ona litashqo. Biz Qur'oni Karimni sizga baxtsiz bo'lishlik uchun nozil qilmadik deydi. Mana shu oyat karima mazmunidan ko'rinib turibdiki, Qur'oni Karim ta'limotlari biz insoniyatning baxtimiz uchun, saodatimiz uchun, farovon hayotimiz uchun nozil qilingandir. E'tibor beradigan bo'lsak, bu ulug' kitobning ilk oyat karimalari
ilmga targ'ib va tashviq bilan boshlandi. Insoniyat hayotini tartibga soladigan ijtimoiy muomalatlarga, munosabatlarga ham e'tibor beradigan bo'lsak, buning eng gultoji, eng go'zal namunasi aynan Qur'oni Karimda mujassam ekanligini ko'rishligimiz mumkin. Biz mana shu oyda, Ramazon-i Sharif oyida Qur'oni Karimni o'qir ekanmiz, Qur'oni Karimga yana ham e'tibor qaratar ekanmiz, biz Qur'oni Karimni faqat zohiran emas, balki botinan undagi go'zal xulqlar, fazilatlarni ham o'rganib, hayotimizga astoydil tatbiq qilishlikka harakat qilishligimiz kerak. Sen Qur'on tilovatini o'zingga lozim tut. Zero u sen uchun yerda nur va osmonda zaxira bo'ladi. Hadis-i Sharifdan. Alloh subhanahu va taolo kitoblarni nozil qildi. Biz unga iymon keltiramiz. Tavrot, Injil, Zabur va sahifalarni ham Alloh taolo yuborganligi. Lekin insoniyat qo'li bilan ba'zi kitoblardagi o'zgartirishlar oqibatida hukmlari ham o'zgarib ketdi endi. Endi Qur'oni Karimni alhamdulillah deymiz, mana shu mo'jizaligi ham shundaki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oxirgi zamon payg'ambari bo'lsalar, u kishiga nozil bo'lgan bu Qur'oni Karimni hatto bir harf ham qiyomatgacha o'zgarmasligini Alloh taolo uni himoyasi o'zining zimmasida ekanligini bayon qilgan. Biz bilamizki, Qur'oni Karim bugun bizni qo'limizga kitob shaklida yetib kelgan bo'lsa, mushaf bo'lgan bo'lsa, bu Rasululloh zamonlarida bunday holat bo'lmagan edi. Endi mana shu aynan mushaf shakliga kelish haqida, bunga kimlarning katta büyük xizmati bo'ldi, mana shu haqida biz suhbat qilsak. Alloh taolo o'z kalomida marhamat qilib aytadiki, asalillah inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Sadaqallohu azim. Ya'ni albatta biz zikrni, ya'ni Qur'onni nozil qildik va albatta biz uni qiyomatgacha saqlaguvchidirmiz deydi. Ya'ni Alloh taolo bevosita o'zini kalomini saqlashlikka va'da berdi. Ya'ni Qur'oni Karimni Alloh taolo qanday saqladi desa, ikki xil yo'l bilan deyilgan ulamolar. Birinchisi al-hifzu fi sudur, qorlarning qalbida. Qur'on nozil bo'la boshlagan vaqtdan beri dastlab mana sahobiy ikromlar, ulardan keyin tobiin, taba tobiinlar bo'lib shafahiy deymiz yoki shafaviyan deyiladi. Og'izdan og'ziga bu Qur'oni Karim o'tib mana bizgacha yetib kelyapti. Qorlarning qalbida Alloh saqlab kelyapti. Ikkinchisi al-hifzu fi sudur, ya'ni satrlar orqali. Demak, dastlab Qur'oni Karim nozil bo'la boshlagan vaqtda sahobiy ikromlar o'sha vaqtda endi qog'oz bo'lmagan, har xil hayvon terilari, sopol idishlar yoki suvakdan bo'lgan, o'sha yozish mumkin bo'lgan har xil vositalarga yozib borishar ekan har bir oyatlarni, suralarni. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham shunga buyurar ekanlar. Hatto shunday hadislari ham borki, Qur'ondan boshqa narsani yozmaslikka ham buyurganlar. Masalan, hadislarni yozmaslikka, chunki Qur'onga aralashib ketib qolmasligi uchun. Va bu ishga bir qancha o'sha mashhur sahobalarni boshqaganlar. Ya'ni 40 ga yaqin vahiy kotiblari bo'lgan. Ularni o'sha kuttabul vahiy deyiladi, vahiy kotiblari bo'lgan va ularga Zayd ibn Sobit roziyallohu anhu ni boshqaganlar. Ular o'sha payg'ambarimizdan qachon oyat nozil bo'lsa, u oyat masalan qaysi oyatni davomi yoki qaysi surani boshlanishi yoki tugash va hokazo shularni payg'ambarimiz o'zlari qayd ettirib qo'yar ekanlar. Ular yozib borishgan. Va shu tarzda Qur'oni Karim demak yozma holatga keltirildi, lekin bir butun mushaf shaklida emas edi. Tarqoq holda edi bu. Kimdadir 5 pora masalan, kimdadir 1 pora, kimdadir 10 pora. Shunaqa har xil holatda sahobalarning qo'llarida mavjud edi, lekin yagona mushaf shakliga keltirilmagan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam foniydan boqiyga rihlat qilganlaridan keyin Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu zotni o'rnilariga musulmonlarga bosh bo'ldilar va bu davrda bilamiz ridda urushlari bo'lgan. Va shunaqa janglarda juda ko'p qorilar vafot etib ketishgan. Hatto bitta Yamoma g'azotida 70 ta qori shahid bo'lgan deydi. Shunda Hazrat Umar roziyallohu anhu Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ga aytdilarki, bu Qur'onni bir butun mushaf shakliga keltirib qo'yaylik. Bo'lmasa Qur'on zoyib bo'lib ketishi mumkin, bizdan keyingi avlodga e'tibor emasligi mumkin. Dastlab Abu Bakr Siddiq bu ishga rozi bo'lmadilar. Payg'ambarimiz qilmagan ishni men qilmayman. Keyin qarasalarki, haqiqatda qorlar o'tib ketib qolyapti. Keyingi avlodga Qur'on yetib bormay qolish xavfi bor. Shuning uchun Hazrat Umar takliflariga rozi bo'ldilar, sahobalar ijmo qilishdi
Ve kimde Kur'an bolsa alıp kesin deyişti. Mesela kimde 500 var, kimdedir 100 var, kimdedir bitta sure var, kimdedir 10 sure var. Hamma o'zidagi Kur'onni olib keldi. Ve o'sha 40 ga yaqin vahiy kitoblarini jamlandi. Ve Zayd ibn Sobitni ularga bosh qilib, Qur'oni Karimni demak mushafga ko'chirish boshlandi. Ve o'sha payg'ambarimizning ko'rsatmalariga muvofiq bitta oyatga eng kam 2 ta odam guvoh bo'lishi shart edi. Ya'ni haqiqatda o'sha oyat nozil qilingan Qur'on qaysidir oyatni davomi, masalan, yoki qaysi suradan ekanligi va hokazo shunga sahobalar demak guvoh bo'lishgan holda tavotur yo'li bilan deymiz, ularning shahodatlari bilan Qur'oni Karim demak o'sha teridan bo'lgan mushaflarga ko'chirildi. Yagona bir mushaf shakliga keltirildi. Bu mushafni al-um deyiladi. Ona mushaf deyiladi. Bu Abu Bakr Siddiqni o'zlarining uylarida turgan. Va kimda Qur'on bo'lsa, shu mushafga taqqoslab olsin. Ya'ni shunga mos kelsa, haqiqiy bo'ladi, shunga to'g'ri kelmasa, u demak, noto'g'ri bo'ladi deb, ana shunda ko'rsatma berilgan. Shundan keyin 2 yildan keyin Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ham Rafiqa Aloga rihlat qilganlaridan keyin Umar ibn Xattob bosh bo'ldilar uzoq o'rnalariga. Ve o kişiden ki mene Hazreti Osman raziyallahu anhu buldu. Ve Hazreti Osman raziyallahu anhu'nu davrilerde futuhatlar kengayıp, İslam başka ülkelerde hem yeti bargedinden ki, o caylarda ihtilaf çıkış başlandı. Mene etilerde, Huzeyfet ibn-i Yaman raziyallahu anhu, sahibi Sırr-ı Resulullah, Azerbaycan'ın hikayelerinde iki de imamını, şu kıraatın arkasından ihtilaf hikayelerini görüp, barıp Hazreti Osman raziyallahu anhu'yu, adrik hadihil ümmet, qabla an yaxtalifu ixtilofal yahud va nasora bu ummatni avvalgilar ahli kitoblar ixtilof qilgandaqa ixtilof qilib bo'linib ketishidan oldin tuzatib qo'ying degan ekanlar. Nima bo'ldi desalar, shunaqa bo'ldi. Bitta qiroatda ikkita imom ixtilof qilishib, sal qoldi ikkiga bo'linib ketishiga ummat. Hazrat Usmon roziyallohu anhu keyin o'sha Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu dan qolgan al-um ona mushaf Hazrat Umarning qizlari Ummul Mu'minin Hafsa onamiz uylarida ekan. Hafsa onamizdan iltimos qilib oldirib keldilar. Ve katiplerini çakırıp, ondan bir kança nüshalarını köçürtürgerler. Mesela bir nüsha Şam'a, bir nüsha mesela Mısır'a, bir nüsha Kufa'a, bir nüsha Basra'a, bir nüshanı Mekke'ye yönettiler. Bir nüsha uzlarda kaldı. Şuna kalıp yetide mushafki köçürülüyor, deyilir. Yani Osman mushafı diyenlerse şundan kep çıkan. Ve şu tarzda keyin bu mushaftan başka mushaflarni ko'chirishlikka amr bo'ldi. Shundan keyin Qur'oni Karim mana kitoblarga ko'chirilib, alhamdulillah mana bugungi kungacha bizning diyorimizgacha millionlab kiraklarda yetib kelib, mana xalqimiz bugun bemalol yuqorida aytganingizdek, bugungi yaratilgan sharoitlarni, islohotlar natijasi o'laroq Allohning kitobidan bemalol mana arabchasi bo'lsin yoki mana tafsir lari bo'lsin, tarjimalari bo'lsin, ma'nolari tarjimasi bo'lsin, o'qib istifoda qilishyapti. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Biz Qur'ondan mu'minlar uchun shifo va rahmat bo'lgan oyatlarni nozil qilurmiz. Lekin bu oyatlar zolim kofirlarga faqat ziyonni orttirur. Isro surasi 82-oyat. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadi: A'udhu billahi minash shaytonir rojim va nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un va rahmatun lil mu'minin. Sadaqallohu azim. Biz Qur'ondan mu'minlar uchun shifo va rahmat bo'lgan oyatlarni nozil qilurmiz. Demak, Qur'oni Karim mu'min musulmonlarga ma'naviy va ruhiy, hattoki qalbiga shifo uchun nozil qilingan ekan. Albatta biz ham mu'min musulmonlar Ramazon oyida Qur'oni Karimni ko'p o'qishlikka va tinglashlikka harakat qilishligimiz lozim. Qur'oni Karimni Ramazon oyida nozil qilinishi bu oyni naqadar ulug' va fazilatlik oy ekanligiga dalolatdir. Payg'ambarimiz Muhammad alayhi salatu vasallam ham
Ramazon oyi kirsa Qur'oni Karimni ko'p tilovat qilar ekanlar. Hattoki sahoba ikromlar, ulug' tobiinlar ham Ramazon oyida Qur'oni Karim tilovati bilan mashg'ul bo'lar ekanlar. Sufyon Savriy hazratlari Ramazon oyi kirsa odamlarga aralashmasdan Qur'oni Karimga yuzlanar ekanlar. Ulug' mujtahid Imom Molik hazratlari Ramazon oyi kirishligi bilan hadis darslarini qo'yib Qur'on tilovatiga ko'p mashg'ul bo'lar ekanlar. Ramazon oyida qaysi amallarni ko'plab bajarsam ajru savob barakot qaysi amallarda bo'ladi degan insonlar uchun ulamolarimiz aytar ekanlarki, Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimni tilovat qilishlik, Qur'oni Karimni tinglashlik va Qur'oni Karimni o'rganishlik ajru savobi eng ko'p bo'lgan amallardan deb tavsiya qilar ekanlar. Sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni o'rganib, boshqalarga ham o'rgatadiganlaringizdir. Hadis sharifdan. Qur'oni Karimga mahkam suyanish, Alloh taolo Qur'on ko'rsatgan yo'lida yurishlikni insoniyat qalban istaydi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki: "Sa'idu billahi fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Aynan zikr ahlidan so'ralishlikda ham Qur'onni uyda har qanaqangi ma'nolar tarjimasi bo'lsin, to'g'ridan-to'g'ri hayotga tatbiq qilib turish u ham to'g'ri emas. Ya'ni albatta ustozga ehtiyoj baland ekanligini tushundik. Mana shu haqida suhbatlashsak. O'zi tafsir degani lug'aviy ma'nosi sharhlash. Lekin istilohda aytadilarki, Allohning kitobini, ya'ni Qur'oni Karimni so'zlari jihatdan, i'roblari jihatdan, ma'nolari jihatdan, nozil bo'lish sabablari va nima hodisa sababli yoki kim sababli nozil bo'lgan va qayerda nozil bo'lgan. Masalan, Makka mukarramada va uning atrofida yoki Madina munavvara va uning atrofida. Shuning uchun Qur'on suralari ikkiga bo'linadi-ku, Makka madaniy. Shular jihatdan yoki mana fiqhiy ahkomlar, bu nozil bo'lgan oyatlardan qanaqa hukmlar chiqariladi? Masalan, yoki qanaqa aqidaviy hukmlar chiqariladi? Yoki muomalaga tegishli qanaqa shariy hukmlar chiqariladi? Umuman shu hamma jihatlarini o'rganishlikni tafsir ilmi deyiladi. Endi tafsir ilmi haqida kelgan ma'lumotlarda keladiki, eng birinchi mufassir Allohning o'zi. Shuning uchun kitob kitobni tafsir qiladi. Ya'ni masalan, Qur'oni Karimda shunday oyatlar borki, Qur'oni Karim arab tilida nozil bo'lgani bilan o'sha vaqtdagi sahobalar arab bo'lishgan bilan ular ham uni zohiriy ma'nosini tushunishgan, lekin botiniy ma'nosini tushunishmagan. Shuning uchun Alloh aytadiki, va kazalika anzalna ilayka zikra litubayyinahu linnos. Biz zikrni, ya'ni Qur'onni sizga nozil qildik odamlarga bayon qilib berishingiz uchun. Ya'ni payg'ambarimizni Alloh bekorga payg'ambar qilib, bekorga uzotga nozil qilgan yo'q. Masalan, Qur'onni hech qanaqa payg'ambar yubormasdan nozil qilib, o'qib tushunib olaveringlar o'zlaringni tillaringda desa bo'lardi. Chunki bu Qur'on mo'jiz bu o'zotidan. Ya'ni haddul ijoz deyiladi, insonni ojiz qoldirish darajasi bor-da balog'atda. Shuning eng cho'qqisi, yuqorisi Qur'on ekan. Har qanaqa arab o'zini tilida nozil bo'lgani bilan uni 100% ma'nosini tushunmaydi. Payg'ambarimiz sharhlab berardilar, uni keyin tushunishgan. Shuning uchun Qur'oni Karimdagi ba'zi oyatlarni Alloh o'zi sharhlab bergan. Masalan, yastaftunak qulillahu yuftikum fil kalalar deydi. Kalola haqida so'rashgan sahobalar. Kalola nima? Bu merosga tegishli masala. Alloh taolo keyin uni bayon qilib berdi. Inimrun halaka va laysa lahu abun kalal. Ya'ni bir odam vafot bo'ldi, uni na ota-onasi bor, masalan, orqasida qolgan, na farzandi bor. Lekin aka-uka, opa-singillari bor. Shu holat kalola deyilarkan. Shunda meros qana taqsimlanadi, masalan. Shuni Alloh o'zi bayon qilib beradi. Yoki boshqa bir oyat karimada Astag'fir billah innal insana xuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a va idza massahu al-khayru manu'a. Sadaqallohu alazim. Inson halu' holda yaratildi deydi. Ya'ni halu' nima? Masalan, uni arablar o'zi ham bilmasdi. Alloh taolo tafsir qilyapti-ki, keyingi oyatda idza massahu ash-sharru jazu'a, yomonlik yetsa jazavaga tushib qoladi va idza massahu al-khayru manu'a, yaxshilik yetsa baxil bo'lib qoladi, deyapti. Shunga o'xshagan ko'p oyatlarni Alloh o'zi tafsir qilib bergan. Shuning uchun birinchi mufassir Allohning o'zi deyiladi va ikkinchi mufassir bu bevosita payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Shuning uchun payg'ambarimiz, ya'ni qaysi oyat nima maqsadda nozil qilindi,
yoki qaysi hodisa tufayli nozil bo'ldi, yoki kimning shanida nozil bo'ldi. Undan qanaqa shariy hukmlar olinadi. Shularni bayon qilib berganlar. Va u zotdan keyin sahobalar. Demak, sahoba ikromlariga payg'ambarimiz mana Qur'onning ma'nolarini o'rgatdilar, xususan ularning ichlarida Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Mas'ud, Abdulloh ibn Umarga o'xshagan buyuk sahobiylar, ya'ni dastlabki o'sha mufassir sahobiylar sanalishadi. Ya'ni payg'ambarimizdan keyin qolgan sahobalar qaysi oyatni tafsirida ikkilanishsa, shu zotlarga murojaat qilishgan va ularning tafsirlari bilan amal qilishgan. Ulardan keyin mana tobiinlar, ularning shogirdlari, tabi tobiinlar bu ishni davom ettirishdi va kitoblar yozilish boshlandi. Endi shuning uchun tafsir kitoblarini ham ikkiga bo'linadi-da. At-tafsir bir rivoya, at-tafsir bir diroya deydi. Rivoyat bilan qilingan tafsir va ilm bilan qilingan tafsir. Rivoyat bilan qilingan tafsirlarda yuqorida aytganimizdek, o'sha qaysi oyatdan murod nima ekanligini, demak, birinchi Alloh bayon qilgani va ikkinchi payg'ambarimiz bayon qilganlari, chunki sahobalar bayon qilgani rivoyat keltiriladi. At-tafsir bil ma'suram deydi. Mana Ibn Kasirning tafsirlariga o'xshagan yoki Imom Tabariyning tafsirlariga o'xshagan tafsirlar. Endi keyingisi at-tafsir bil diroyani, at-tafsir bil rayyan deydi. Ya'ni ilm bilan, ray bilan tafsir qilishlik, bu mana Bayzoviyning tafsirlari yoki mana hamyurtimiz Mahmud Zamaxshariyning mana kashshoflariga o'xshaydi. Ya'ni o'sha oyatlar haqida kelgan boshqa fikrlarni ham keltiriladi u joylarda. Rivoyatlar keltiriladi yoki olinadigan shariy hukmlar keltiriladi. Va hokazo shu tarzda undan keyin mana tafsiri ishoralar deydi. Ishora bilan qilingan, ya'ni bu oyatda nimaga ishora bor? Masalan, Alloh taolo va la taqullohuma uftin, ota-onangga uf dema dedi. Demak, uf deyishdan qaytardi. Demak, uf deyishlik harom bo'ldi. Endi mufassirlar aytadilarki, faqat shuni o'zi harommi desa, yo'q. U uf deyishni harom bo'lishining illati nima edi desa, ota-onangga azor berma. Demak, azor berishni hamma turi harom bo'ldi. Qo'l ko'tarish, gap qaytarish masalan, yoki nafaqasiz qoldirish, umuman ota-onaga azor beradigan har qanaqa amal shu oyatning ishorasi bilan harom bo'ldi. Shuni masalan keyingi mujtahidlar istinbot qilib chiqarishgan. Va hokazo shunaqa tarzda mana bugungi kungacha mana tafsirlar mana hozir deyarli Qur'oni Karim hamma tilga tarjima qilinib bo'ldi. Xususan mana istiqlolning sharofati, bugungi islohotlar sharofati bilan mana o'zimiz o'zbek tilimizga ham bir qancha mana tarjimalari, ma'nolar tarjimasi mana ustozlarimiz tarafidan xalqimiz e'tiboriga mana yetkazildi. Xalqimiz olib mana istifoda qilishyapti. Albatta, buning uchun ham Alloh taologa hamdlar aytishimiz lozim bo'ladi. Qur'onni tilovat qilinglar. Chunki qiyomat kuni o'qigan egasiga u shafoatchi bo'lib keladi. Hadis sharifdan. Ustoz, bugun yurtimizda 1600 dan oshiq jami masjidlarda aynan mana shu yurtning farzandlari mehrobda turib 3000 dan oshiq qorilarimiz xatmi Qur'onlarda qoyim bo'lib turibdi. Alloh taolo ularni hifzi himoyasida asrasin. Qur'onni xizmatda bo'lib turgan barcha ustozlarga ham tashakkurimizni izhor qilamiz. Aynan 27 kunlik Qur'oni Karimni shu avvalidan oxirgacha malol kelmaydigan darajada va qori ham Qur'onni shoshmasdan, tartil bilan, tajvid bilan o'qishga imkoniyat bo'ldi va ilk tajriba Toshkent shahrida bo'lgan bo'lsa, bugun respublika bo'ylab mana bu yil 2-chi yiliki, alhamdulillah mana shunday qorilarimiz Qur'onni tartib bilan o'qib berishni alhamdulillah boshlab yubordilar. Yana bir quvonarli tarafi, masalan, biror bir xizmat safari bilan viloyatlarimizga yoki shahrimizga viloyatdan mehmon bo'lib kelganlar bo'lsa, istagan masjidlarga kirsalar o'sha kuni Qur'on uzilish bo'lmaydi. Bu ham juda katta bir yaxshiliklardan biri deb ayta olamiz. Umuman olganda bugun yurtimizda xatmi Qur'onlar qanday boshlandi va qanday davom etyapti? Mana shu haqida dil so'zlaringizni izhor qilsangiz. Bizga mana Ramazon Qur'on oyi deyilmaydi, chunki Jabroil alayhisolatu vasallam har yili Ramazonda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelib, "Yudarisuhul Qur'on" deb keladi hadislarda. Qur'onni ta'lim berar ekanlar. Payg'ambarimiz ham yodlagan o'sha Qur'onlarni Jabroil alayhissalomga o'qib berar ekanlar. Oxiratga rihlat qiladigan yillari 2 marta, ya'ni to'liq Qur'oni Karimni Jabroil alayhissalomga o'qib berganliklari kelgan. Shuning uchun Ramazon oyida Qur'oni Karimni to'liq xatm qilishlik bu sunnatu muakkada deb ta'kidlangan, ya'ni vojibga yaqin sunnat deyiladi. Xususan mana taroveh namozlarida, chunki
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala bu ayını rozasını tutuşlikini farz kıldı. Men kechasi bedor bo'lishlikni sunnat qildim. Alloh taolo aytdiki, kim menga iymon keltirgan va savob umidida roza tutsa, avvalgi gunohlarini kechamadi. Shuningdek, kim Ramazonda Allohga iymon keltirgani va savob umidida bedor bo'lsa ham, Alloh taolo o'tgan gunohlarini kechishlikka va'da qildi dedilar. Demek bu o'qiyotgan taroveh namozlarimiz va Qur'oni Karimni xatm qilishligimiz bizlarni avvalgi gunohlarimizni kechirilishligiga kafforat bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'sha taroveh namozini 2 kun yoki 3 kun o'qiganlardan keyin masjid to'lganligini ko'rib chiqmadilar. Sahobalar kutishdi va payg'ambarimiz hujra-i saodatni o'sha darchasidan ularga qarab, agar men uzluksiz bu namozni sizlarga o'qib bersam, ummatimga farz bo'lib qolishidan, yo vojib bo'lib qolishidan qo'rqdim. Dedilar-da, ixtiyor qilgan odam qolib, xolasa uydan, xolasa masjidda o'qisin dedilar. Shuning uchun sahobalar ba'zilari Masjid Nabaviyda, ba'zilari uylarida o'qib yurishardi, lekin bunaqa yagona jamoat bilan o'qilmagan. Qachonki Hazrat Umar roziyallohu anhu vaqtlariga kelganda, bir kun Hazrat Umar kirsalar Masjid Nabaviyda taqoq qoldi. Kimdir 10 kişi bilen, kimdir 5 kişi bilen, kimdir yalgız taravih namazını okuyup deyken. Şunu da etken ekerler ki, ben bülahını bir imamge cemlesem, bu miydi mi? Dediler de, bülahımız Übey ibn Ka'b radiyallahu anhu, Peygamberimiz etkerler. Übey ibn Akra unu, bizim içimizde Kur'an'da en yakşı bilerken, karımız Übey deyirler. Hazreti Übey'di, siz imam bülahız dediler de. Ertesi de, yani ki 30 para Kur'an'da, işte bir baştan başlayıp, 20 rekat taravihde hatim kılıçlık başlandı. Ve şu sünnet bana bugün geçe bana cari bölü keliyordu elhamdülillah. Hatmanelerden bir günde bana. Kadir keçesi de hem şey 1600'den ziyat meçitlerde hem de can bölüp bilemiz bana Kadir keçesi de dua müstecab. Hatmi Kur'an peyitte kılınken dua müstecab. Köpçelik bilen kılınken dua müstecab. Bir kanca dua müstecab bölüldüken 10 milyar sabah bölüp bana dualar kılındı. Elhamdülillah şerafetini hemimiz görüp durmuş. Elhamdülillah. Allah uzu berdavam kısın. Ustoz sizga juda ham katta minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Xalqimizni mana shunday diyonati, ularni shariatga bo'lgan muhabbati, mana shu yo'lda qilayotgan barcha xizmatlaringiz uchun yaratgan Robbimdan ulkan ajr va savob mukofotlarini so'rab qolaman. Navbatida sizlarga ham katta rahmat, taklif qilib mana shu ko'rsatuvga birgalikda mana suhbatlashganimiz uchun Alloh taolo bu ko'rsatuvni ijodkorlaridan va o'z navbatida sizdan rozi bo'lsin. Bu ko'rsatuv iloyim bardavom bo'lsin. Shu xalqimizga ziyorat tarqatishlikda, ma'rifat ulashishlikda Alloh taolo kuch-quvvat ato qilsin. Charchamasdan xizmatda bo'lishlarini ijodkorlarga ham Alloh taolo nasib ro'za aytgan bo'lsin. Bu ulug' kunlarni fayz tuhfidan Alloh barchalarimizni birdek bahramat aylagan bo'lsin. Rahmat. Qur'oni Karimning tilovati ibodat. Bunday hukmlar, bundagi ma'nolar insoniyat hayoti uchun faqat yaxshilikka xizmat qilishi. Qur'oni Karim insonga dunyo va oxirat saodatidan xabar beruvchi Alloh taoloning rasulimizga nozil qilgan buyuk rasulullohdan mo'jizalari ekanligini bugun eslatmoqchi bo'ldik. Alloh subhanahu va taolo Ramazon oyida qilayotgan barcha xayrli ishlarimiz qatori o'qiyotgan xatmi Qur'onlarimizni ham yaratgan huzurida qabul etsin. Azizlar, biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Balki navbatdagi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Iymon, ixlos, e'tiqod bilan tutayotgan ro'zalaringizning yaratgan huzurida qabul etamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.